Agentligi Amerika Qo'shma Shtatlari xalqaro taraqqiyot agentligi bilan hamkorlikda Qoraqalpog'iston Respublikasida Orol dengizining qurigan tubida ekotizimni tiklash loyihasini amalga oshirmoqda. Bu xabar ko'pchilik uchun yangilik emas, ammo kutilgan natijalar masalasida 100% maqtanish mumkin bo'lgan natijalar hozircha yo'q. Loyiha butun mintaqa uchun cho'l hududlarini o'rmonzorlashtirish bo'yicha yangi bilim va tajriba qo'shadigan turli innovatsion ekish texnologiyalari va sug'orish usullarini qo'llash, namoyish etish va tahlil qilish, shuningdek, atrof muhitni tiklash va agrobiznesni rivojlantirish bo'yicha xususiy sektor tashabbuslarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan. Xo'sh, endi natijalar o'zgaradimi? Innovatsion rivojlanish agentligining zallaridan birida tashkil etilgan bu galgi suhbat nafaqat mintaqamiz, balki global darajadagi ekologik ofat markaziga aylangan Orol dengizining qurishiga qarshi kurashishga qaratildi. Hamkor esa AQSh xalqaro taraqqiyot agentligi. Ko'plab tashkilotlar tomonidan bugungi kunda mavjud imkoniyatlarni bir nuqtaga markazlashtirilgan holatda safarbar etilishi muhimligi juda ham kerakligini ta'kidlab o'tildi. Shuning uchun o'ylaymanki, bugungi kunda innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan aynan Orol bo'yi mintaqasiga bag'ishlangan alohida dastur qabul qilinganligi, ushbu dastur doirasida tadqiqotlar amalga oshirilayotganligi va ushbu tadqiqotlarni natijadorligiga xalqaro hamjamiyat, xalqaro olimlarimizni ko'plab tashkilotlarni jalb qilinishi o'ylaymanki, biz o'ylagan maqsadlarga yana bir qadam yaqinlashishga imkoniyat beradi. Ushbu muammolarni yechimiga yangi innovatsion yondashuvlar berishda yoshlar ham tinglanyapti. Lekin bu holatga Orol kecha yoki bugun kelib qolmagan. Uzoq yillardan buyon harakat qilib kelinadi ijobiy natijaga erishish uchun. Endi mana yechim bo'ladi deya aytilayotgan gap-so'zlar qay darajada o'zini oqlay oladi? Aynan mana shu bo'yicha ham hozir yuqorida aytib o'tildi fikrlar, ya'ni alohida harakatlar bilan biz katta natijaga erisha olmasligimiz va biz hamjihatlikda, hammamiz birgalikda ko'proq ishlarni tashkillashtirishimiz bu ko'proq natija berishligiga bugungi seminarimizda ham o'z asosiy ko'zlangan maqsad ham shundan iborat. Biz ya'ni faqatgina O'zbekistonda ichidagi muammo sifatida qarab va bu faqatgina bir o'sha bir tomonlama yondashuv qiladigan bo'lsak, bu natijasi biz kutganimizdek yuqori bo'lmasligini bugun hamma tushunib turibdi. Birgalikda o'zimiz uchun aniq rejalarni belgilab olib, mana bu yildan qilingan ishlarimiz bilan cheklanib qolmasdan keyingi yillardagi ishlarimizda qanaqa hamjihatlikda tadqiqotlar ishlarini tashkillashtirish bo'yicha kelishuvlarni amalga oshirmoq. O'tgan asrning 60-yillarida qurishi boshlangan Orol dengizi bugungi kelib mavjud bor bo'lgan suv havzasida atigi 10%gina suvi qolgani achinarli albatta. Sabab qilib esa suvdan noto'g'ri foydalanish, anomal darajada issiq bo'lgani ko'rsatilyapti. Bularni hammasi bir-birini to'ldirishligi nuqtai nazardan bo'lishi kerak yoki hozirgi masalada bildirilganki, ba'zi bir holatlarda hattoki bir-birini qaytarayotgan, takrorlaydigan holatlar ham borligini va aynan mana shu harakatlarda biz hamkorlikda ishlarni tashkillashtirishimiz muhimligini. Aynan innovatsiyalarda ham biz hech qachon o'zi chegaralarini belgilamaymiz. Umid qilamizki, aytilayotgan gaplar amalda ham o'z natijasini beradi. Bu esa nafaqat bizni, balki butun dunyoni xursandchiligiga sabab bo'lishi mumkin. Manziliga esa kelasi gal bunaqa ish qilmoqchimiz deya aytiladigan emas, natija mana bunaqa bo'ldi deyilganda kelsak, ajab emas. Bugun Karimjon Ikromov, Abror Latipov, Toshkent.